Haydovchilar va piyodalarning qoidalarga doim ham amal qilmasliklari natijasida ko'plab yo'l transport hodisalari sodir etilib, yurtdoshlarimiz hayotiga jiddiy xavf tug'dirmoqda. Ba'zida spirtli ichimliklar iste'moli, ba'zan mavjud qoidalarga bepisandlik bilan qarash kimningdir hayotiga zomin bo'lyapti. Navbatdagi yo'l transport hodisasi Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida sodir etilib, ayanchli oqibatlarni keltirib chiqardi. Mirzacho'l tumani Gagarin shahri, Mustaqillik mahallasi Sayqal ko'chasida 1972-yilda Sirdaryo viloyatida tug'ilgan fuqaroni noma'lum transport vositasi urib yuboradi va qochib ketadi. Natijada piyoda olgan tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etadi. Yo'l transport hodisasi sodir etilgan vaqtda shu ko'chada harakatlanib borayotgan fuqaro Shahboz Ziyodullayev ushbu holatni ko'rib qolib, ichki ishlar bo'limiga xabar beradi. Tezkor tadbir natijasida ushbu yo'l transport hodisasini Mirzacho'l tumanidagi Orzu mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli choyxonada hisob bo'lib ishlovchi 2001-yilda tug'ilgan fuqaro sodir etganligi ma'lum bo'ldi. Choyxonadan chiqdim, shu Jabbor aka menga aytdi, shu kartofka dedi. Shundan chiqsam, shu yonimizda mashinamiz moykani oldida turdi. Keyin qarasam, ochiq ekan mashinasi. O'tirdim, zavodit qildimda chiqdim. Keyin 5000 so'mga karta oldim. Yo'ldan chiqdimda shu mashin qiziqishim tufayli aynan borgim keldi. U yoqda shu eski poliklinikadan unga burildim. Kuşatı var, Nexia turuldu. Şu buruladım, kağıt kaytarmazsan buruladım, zaten küçük bir de dedim. Toğullanma olduğunu yöre verdim. Kinki ettim. Ayşit, maşında şu telefonunu koşuk eşlik ele atadım. Işıkla göründü. Şimdi de telefonu olay alışken bir inke dedim. Şu bilen yana maşına bir kötü alıp düştü. Kim madde dedim de akame verin halinde kete verdim. Uçuk korku bastım beni. Shu biron sharpa ko'rindi, shu odam masmekan deb qo'rqdim-da. Transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hech bir hujjatlarsiz tanishining avtomobilini tamaki mahsuloti olib kelish maqsadida minib ketmaganda, balki bir fuqaroning hayoti saqlab qolingan bo'larmidi? Hozir ichimda siqilyapman, qo'rqayapman, o'sha hali ham o'sha narsa ko'z oldimdan ketmayapti. Qo'rqayapman hali ham. Ushbu yo'l transport hodisasi bilan bog'liq jinoyatni ochishda o'z ko'rganlarini ichki ishlar bo'limiga xabar bergan va tegishli ko'rsatma bergan 21 umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchisi Shahboz Ziyodullayevning ota-onasiga Mirzacho'l tuman ichki ishlar bo'limi va yo'l harakati xavfsizligi guruhi tomonidan tashakkurnoma, o'quvchiga velosiped sovg'a qilindi. Avtomobil o'tayotgan piyodani urib ketdi va to'xtamay yana yo'lda davom etdi. Men shu voqeani ko'rib darhol ichki ishlarga borib xabar berdim. Mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi va 117-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.